qayta tirilish. Alloh taoloning hikmati bu dunyodan so'ng u dunyo kelib, unda har bir kishi qilgan ishiga qarab jazo yoki mukofot olishini taqozo qiladi. Qur'on esa odamlarga u dunyo haq ekanligini bayon qildi. Maqsad shuki, kishilar u dunyoni o'ylasinlar. Qilayotgan ishlarida Allohning roziligini va savobini umid qilsinlar. Qur'oni Karim qayta tirilish va u dunyo haqidagi gaplarga katta e'tibor bergan. Deyarli barcha suralar qayta tirilishni esga soladi. Ko'pincha esa butun bir boshli surada faqat shu masala bayon qilinadi. Bu masala dunyodagi yaxshi ishlarning asosi, negizi bo'lgani uchun ham Qur'on unga katta ahamiyat bergan. Agar insonlar shu aqidaga ishonsalar, shubha qilmasalar, barcha ishlari ravon bo'lar edi. Yaxshilik ko'payar, yomonlik kamarar edi. Lekin har bir asrda odamlarda bu dunyo hayotiga qisig'ish g'olib keladi. Ular bu dunyo zeb-ziynatiga berilib ketadilar. Ko'pchilik o'rgandan so'ng qayta tirilishga shubha qila boshlaydilar. Qiyomat kuniga ham ishonmaydilar. Qayta tirilishni inkor qilish yoki unga ishonmaslik, shubha bilan qarash quyidagi tushunchalarga ko'ra yuzaga keladi. Birinchi, bu odamlarning hojati tushmaydigan ish yoki undan biror foyda chiqmaydi. Ikkinchisi, bu bo'lishi qiyin bir ish. Odamlar o'liklarning jasadi chirib, tuproqqa aralashib ketayotganini ko'rib turibdilar. Qanday qilib jasadlar qayta tirilib, avvalgi holiga qaytadi? Uchinchi, hozirgi kungacha hech bir o'lik qayta tirilib, avvalgiday yashab ketmagan. Qur'oni Karim qayta tirilishni inkor qiluvchilarga ko'p oyatlarda, suralarda raddiya bergan, jumladan Najm surasida quyidagilar keladi. Liyajziyallazina asa'u bima amilu va yajziyallazina ahsanu bil husna. U yomonlik qilganlarni amaliga yarasha jazolar va yaxshilik qilganlarni go'zal mukofot ila mukofotlar. Qur'onning Mu'minun surasida bu haqida yana aytiladi. أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ Nahotki, bizning sizni yaratishimiz behuda bo'lgan va siz bizga qaytarilmassiz deb hisoblagasangiz. Qayta tirilishga ishonmaydiganlarga qarata Qur'oni Karim Rum surasida shunday deydi. وَهُوَ الَّذِي يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ U maxluqotni yo'qdan bor qiladur. So'ngra uni yana qaytadan vujudga keltiradur. Bu unga juda osondir. Alloh subhanahu va taolo Yosin surasida marhamat qilib aytadi. Va darabalana masalan va nasiya xalqah. Qala man yuhyil izoma va hiya ramim. Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra. وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم هو بزغى مثال كيلترده وأوز يرتلشن أنته Suyaklarni kim tiriltiradi, holbuki ular titirib ketgan-ku, dedi. Sen, ularni ilk marta yo'qdan bor qilgan zot tiriltirur, va u har bir yaratilgan narsani yaxshi bilguvchidir, deb ayt. U zot sizlarga yashil daraxtdan olov qilib bergandir. Endi esa, siz undan olov yoqmoqdasiz. Osmonlar va yerni yaratgan zot, ularga o'xshashni yaratishga qodir emasmi? Yo'q. Bu o'ta yaratuvchi, o'ta bilguvchi zotdir.
qayta tirilishni inkor qiluvchilarga qarata Qur'oni Karim Haj surasida quyidagilarni aytadi. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raybin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana. Ey odamlar, agar qayta tirilish haqida shubha qiladigan bo'lsangiz, bas biz sizga bayon qilishimiz uchun sizlarni tuproqdan, so'ngra nutfadan, so'ngra alaqadan, so'ngra bitgan, bitmagan bir chaynam go'shtdan yaratdik. Alloh taolo insonni tuproqdan yaratganligini hozirgi zamon ilmi ham ta'kidlaydi. Agar inson jismidan bir bo'lagini olib, unda qanday modda borligini tekshirib ko'rilsa, tuproqdagi moddalardan hech farq qilmas ekan. Shuning o'zi ham inson tuproqdan yaratilganligiga yorqin dalildir. Qur'oni Karimning Qof surasida shunday deyiladi. Va nazzalna minas samaa'i ma'an mubarakan fa'anbatna bihi jannatin wa habbal hasid va an-nakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lil ibad va ahyayna bihi baldatan mayta kadhalika al khuruj. Va osmondan baraka suvini tushirdik hamda u bilan bog'roqlarni va don hosilini o'stirdik va zich mevali shingillari bor xurmolarni ham bandalarga rizq qilib va u yomg'ir bilan o'lgan shaharni tiriltirdik. Qabrdan chiqish ham shunday bo'ladir. Alloh taolo mana shu oyatda qayta tirilish mumkinligini o'simliklar va daraxtlar misolida bayon qildi. Yomg'ir yoqqandan so'ng undan foydalangan o'simliklar va daraxtlar o'sadi. Yerga jon kiradi. Xuddi shunga o'xshash qiyomatda ham odamlarga jon kirib, qayta tiriladilar.